Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan Jondor tuman 39-chi umumta'lim maktabining sof tabiat qo'ynida Teptex maydonida didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ko'p sonli talablarga binoan maktabda o'tkazilayotgan futbol bo'yicha musobaqaning chorak final, yarim final o'yinini ko'rsatmagan bo'lsak-da, final o'yinini to'g'ridan-to'g'ri sizlar bilan birgalikda ko'rish arafasida turibmiz. Demak, tarkib bilan tanishtirsak, 9-chi sinflarda Humoyun Esanov, Abduvali Salimov, Azamat Esanov, Mirshoh Aslonov, Zayniddin Saidov, Shahriyor Anvarov hamda Ilhom Roziqov va Azbek Olimov zaxirada. 11-chi sinflarda Firdavs Ibodov, Og'abek Hasanov, Behruz To'rayev, Jonyor Muzaffarov, Mirkamol Abdukarimov, Ma'mur Jo'rayevlar to'p surishyapti. O'yinning dastlabki daqiqalaridanoq biz ajoyib hujum guvohiga aylanmoqdamiz. To'plar Mirkamol Abdukarimov, Jo'rayev, Ma'mur to'pni saqlab qoldi. Zarba, gol! Ha, o'yinning boshidan aytib o'tilganidek, 11-chi sinflarni Bavariyaga o'xshatsa bo'ladi albatta. Bavariya doim olg'a, olg'a va olg'a intiladigan jamoalardan biri. 11-chi sinflar ham xuddi shunday. Ular boshidan zarbalar berishda to'xtashmaydi hamda birinchi bo'lib gol urishga doim urinishadi. Futbolchilar o'yinning boshidanoq hisobni ochganlari bilan bizni xursand qilganlaridan xursandmiz. Endi esa bu yog'i ochiq o'yin guvohiga aylanamiz shekilli. O'yin maydon markazidan davom ettirilishidan avval keling yana bir bor ushbu goldan bahramand bo'lamiz. Mana qanday zarba. O'ylashimizcha Mirkamol Abdukarimov buni pas emas, balki zarba sifatida yo'llagan va o'z vaqtida Ma'mur Jonjo'rayev buni saqlab olgan holda to'pni darvozaga kiritgan. Ajoyib hujum, ajoyib gol. Endi esa davomni kuzatamiz. Top bilan Humoyun Esanov ikki raqibning qurshovidan o'tishga harakat qildi, ammo bu yerda Firdavs Ibodov ajoyib harakatlari ila o'yin davom ettiryapti. Demak, top 11-chi sinflarda Ma'mur Jonjo'rayev avtni tashlayotgan bir paytda hujumchi vazifasida o'ynaydigan Shahriyor Anvarov o'zini himoyada ham sinab ko'rdi va uni oqlay oldi. Ichida jo'shqinlik bo'lgan, ammo o'zini xotirjam his qilgan holda bemalol o'ynayotgan 11-chi sinf o'quvchilari top nazorat qilishyapti va topni o'zlariga saqlab qolishdi. Ma'mur Jonjo'rayev o'zi yugurganiga qaramay topni ham yugurtirdi. Ajoyib aldash usuli, oddiy lekin tezlikda tezda amalga oshiriladigan ajoyib taktika hisoblanadi. Yana out, yana Ma'mur Jonjo'rayev. Afsus, Behruzjon To'rayev saqlab qola olmadi va chap oyog'i qanchalik ishlamasligini bizga tasdiqlab qo'ydi. Top bilan Mirshoh Aslonov u topni jamoadoshlariga yetkazmoqchi bo'ldi. Afsuski, 11-chi sinf o'quvchilari Esanov Azamat tomonidan qattiq jazolanishdi. Hisob 1-1. Endi esa bundan ham ochiq o'yinni ko'rishga shay turibmiz. Keling yana bir bor to'psiz zerikib qolgan 11-chi sinf darvozabonning boshqa to'p bilan o'ynayotgan bir paytda beparvolarcha qilgan xatosini ko'rsatishni rejissyorlarimizdan iltimos qilib qo'yamiz. Mana o'sha mudhish voqea, mana o'sha mudhish kun, mana o'sha mudhish xato. Bu yerdan ajoyib usulda xushyorlik bilan jazolashni o'zi ham bo'lmaydi. Karim Benzema singari Esanov Azamat ham xuddi shu usulni qo'lladi. Ajoyib harakat, ajoyib gol, 1-1. 11-chi sinflarning beto'xtov harakati, to'p bilan yana Ma'mur Jonjo'rayev o'zi oldinga olib bormoqda to'pni. Garet Beyl singari o'zi yugurmoqda. Zarba. Aha, bu yoqda Ilhomjon Roziqovga qo'l to'p tekkan bo'lishi mumkin. Demak, buni bosh hakamimiz Ma'murjon G'ulomov ham payqaganga o'xshaydi. Ha, xuddi shunday. Demak, biz penalti guvohiga aylanamiz. To'pni kim teparkan degan savol hech kimni qiziqtirmayapti, chunki baribir 11-chi sinfdan asosan bu vazifani Mirkamol Abdukarimov bajaradi. Yo bo'lmasam Ma'mur Jonjo'rayev bajarishi ham mumkin. Demak, Mirkamol Abdukarimov, Zayniddin Saidov, gol. Gol, gol, gol. Bo'lishi aniq edi. Va biz shu yerda efirni tugatishga majburmiz. Chunki bu yaqin daqiqalarda sizlar bilan birga bo'lgan boshlovchingiz Farruxjon Nabiyev o'z darsiga, o'z kursiga va hokazo tanlovlarga, tadbirlarga borishga majbur. Bu ishga albatta bir suman pul olmaydi. Shuning uchun ham biz keyingi o'yinlarda yana uchrashamiz. Ko'rishguncha, xayr.